o'ylasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin mandasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin Kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor kimlardir nom berib kesatmog'i bor ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor hayotda hech kimga kuning qolmasin Jafar aka, qo'rqayapman. Nimada? 2 kundan keyin to'y. Bunga odam xursand bo'lish kerak. Axir bu kunni qancha kutdik? To'g'risi, keyingi hayotim qanaqa bo'lishini o'ylayapman. Qo'rqmang. Men yoningizdaman. Menga ishonasizmi? Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Jafar aka, menga va'da bera olasizmi? Nimani? Onam kabi mehribon bo'lishga, otam kabi erkalashga, akam kabi himoya qilishga. Va'da bera olasizmi? Yana Yaxshi turmush o'rtoq bo'lib baxtli qilishga. Mana shu narsalarga va'da bera olasizmi? Xudo xohlasa va'da beraman. Men tirik ekanman. Sizni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Xudo xohlasa ikkalamiz chinakamiga baxtli bo'lamiz. Haqiqiy baxt nimaligini ikkalamiz birga his qilamiz. Bu baxtni birga yaratamiz. Hali dunyodagi eng baxtli oila bo'lamiz. Jafar aka. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Aslida mana shu quyosh nuri eng katta ne'mat ekanligini unutib qo'yibman. Ko'zimiz ko'rayotganligi, yuragimizni urib turgani shu ekan o'zi aslida baxt. Men esa baxtni qayoqdagi mol dunyodan izlabman. Aslida baxt oddiylikda ekan. Bugun xatolarimni to'g'rilash uchun yana bir imkon berildi. Balkim ertaga kech bo'lishi mumkin. Shu bugun hamma xatolarimni to'g'rilashim kerak. Aks holda xatolarim badalini farzandim to'lashiga to'g'ri keladi. Ey Xudo! Yana bir imkon berganing uchun meni ko'zimni ochganing uchun o'zingga shukr.
Kızım, can kızım, kızım. Beni korkutma can kızım, kızım. Beni korkutma. Doktor, doktor. Kızım, kızım. Ozinge kel, doktor. Kızım, doktor. Kızım, yordam beriler. Adkan bilan gaplashdingiz mi? Bolani o'qitish masalasi bo'yichami? Ha. Gaplashdim. Lekin yaxshi g'oya bo'pti, menga yoqdi. Chunki bizni yo'nalishimizga 2-3 kursda o'qiyotgan bolalar ham qiziqayotgandi. Endi shularni olib kelib o'qitar ekanmiz-da. Baribir nazariy ilm boshqa, amaliy ilm boshqada. Shunaqa. Ular bilan bo'lmasa siz yaxshilab gaplashing. Qizlarga siz dars berasiz. Har oyda 2 martadan mutaxassislarni olib kelamiz. Ularning orasidan yaxshilarini tanlab olib, chet elga malaka oshirishga jo'natamiz. Zo'r-ku. Biz ham boramizmi chet elga? Xudo xolisi borasizlar. Layla, siz o'quvchilarning harakatini qilavering. Adi esa o'quv markazining harakatini boshlagan. Bir oy ichida o'quv binosini tayyor qilib, o'qishni boshlab yuboramiz. Xo'p, tushundim. Mayli, unda men ishga kirishay. Ertaga o'qishga boraman, o'qishim ham boshlandi. Borib, u yerdan bolalarni, qizlarni tanlab kelaman. Yaxshi. Layla, faqat bizni bu ishimiz ular o'qishiga ta'sir qilib qolmasin. Tushundim, xo'p. Mayli, menga ruxsat bo'lmasa. Mayli, bora qoling. Opam qachon qaytarkanlar, gaplashmadingmi? Menimcha ertaga qaytsalar kerak. Ha, yaxshi. Xola, ertaga mana tashagani borganingizda oyim bilan gaplashib ko'ring. Uyga qaytarib beraylik, xola. Qani, gaplashib ko'ringchi. Shu sen aytgan hujjatlarga qo'l qo'ysalar bo'ldimi? Hamma hujjatlarni tayyorlab qo'yganmiz. Faqat imzo qo'yib bersalar bo'ldi. O'sha notariusdagi bolaga aytmadingmi? Hammasini o'zingiz qildingiz, endi to'g'irlang deb. Qilar ish qilib qo'yib, endi jim qarab turibdimi? Ular ham bilmagan ekan-da. Ularga hozir nima deyman? Qattiq gapira olmayman. Hozir qo'ldan kelgancha yordam beryapti. Endi shu hujjatlarga qo'l qo'ydirmasa, ishimiz hal bo'lmas ekan. Ha, mayli. Opam kelsinlar-chi. Gaplashib ko'raman-da shunda. Sabina telefon qilib turibdimi? Hol ahvolini so'rab turibsanmi? Ha, so'rayapman. Ahvollari uncha yaxshi emas ekan ularning ham. Ha, mayli. Xudo xohlasa hammasi iziga tushib ketadi. Kechagi kuni dading, Muzaffar akamga qo'ng'iroq qilgan ekanlar. Nimani so'rashibdi? Tinchlik akam ish qilib? Bilmadim, so'rasam aytmadilar. Ha, mayli. To'g'risi, ularni oldida ham rosa xijolat bo'lib qoldim. Chunki bizaga juda ham ko'p yordam berdilar. To'g'risi, oyim bu qilgan ishlarni tushuna olmadim. Nega bunaqa tez o'zgarib ketdilar? Nega bunaqa qildilar? To'g'risi, haligacha aqlim yetmayapti. Opam o'zgargan mushtari. Anchagina o'zgarganlar. Avvallari bunaqa emasdilar. Mehribon edilar. Hammamiz o'ylardilar. Hozir bo'lsa faqat o'zlarini o'ylayaptilar. Mayli, balki vaqt o'tib, hammasini tushunib yetarlar.
Faqat kech bo'lmasa bo'ldi. To'g'ri xola. Ko'ring. Labbay chaqirgan ekansiz. Ha, keling. Voya sizga bir ro'yxat bermoqchi edim, yodimdan ko'tarildi. Bu ishchilar ro'yxati. Xullas buni yangilash kerak. Endi yangi ishga kirganlar bor, bo'shaganlar bor. Kotibachi? Kotibamiz hozircha ishga kelmayaptilar. Shu ishni o'zingiz qilib bersangiz. Xo'p, mayli. Mayli. Xo'sh, nima ekan bu? Doniyor ham ketdi. Voy. Ertaga Adi akani tug'ilgan kuni ekanmi? Oyi. Bu yerdaman. Oyi. Ha. Shu yerdaman. Yuring xola. Mayli. Kelur. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Ha, kelinglar o'tiringlar. Keling xola. Assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Ha, rahmat. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha. Yaxshi borib keldingizmi opa dam olishga? Voy. Zo'r bo'ldi o'zi ham. Mazza qilib dam olib keldim. O'zi ham rosa charchagan ekanman. Ha, yaxshi bo'pti-da opa. Uch kun uyda bo'lmadim, hamma yoq qarovsiz qolib ketibdi. Ertalabdan beri uy yig'ishtiraman. Sabina opam bo'lganlarida o'zlari qarab turardilar-da, oyi. Juda ham o'rinlari bilinyapti. Gapirma o'shani. Dam olib keldim. Kayfiyatimni tushirma. Xo'sh, nima gap o'zingda? Tinchlik, opa. Ha. Pocham kuyovingizga telefon qildilar ertalab. Nega? Bilmadim. Gapirma shu odammi? Kayfiyatimni buzasan hozir. Tinchgina Sabina bilan pochchamga uyni qaytarib bera qoling, opa. Uy hech kimga berilmaydi. Tamam. Bu uy meniki. Oyi, nima qipti? Hammamiz birga yashasak, oldingidagi mazza qilib yashaymiz. Buni nimasi yomon? Qizim, men dam olishdan keldim. Tushunmayapsanmi? Senga o'zbekcha gapirdim shekilli. Shuncha dam olganimni bir tiqilsan kayfiyatimni buzib. Dam olib kelganingiz uchun kayfiyatingiz yaxshi bo'lganiga gapirayotgandim, oyi. Pocham qiynalibdilar rosa. Ano domni ham bermayapsiz. U uy mushtari bonuni nomida. Hech kimga berilmaydi. Mani nomimda bo'lsa, unda o'zim bersam bo'ladi-ku, to'g'rimi, oyi? Chunki mani nomimda ekan-ku. Men rozi emasman. Sen rozi bo'lsang. Saralashma. O'zi nimaga chaqirdim sizlarni? Tinchgina o'tiruvdim. Uzr, opa, asabiylashmang. Shuncha gapi gapirib qo'yib, yana asabiylashmang deydi-ya? Ha, to'g'ri gapni gapirdik-da, opa. To'g'ri emas. Men senga kimman, opammanmi yo dushmaningmanmi, a? O'zi qattan ham sendan kechirim so'radim, a? Kechirim so'radilar deb endi boshimga chiqasanmi? Uzr, opa. Mayli, men bora qolay. O'zi mushtariyni tashagani kelgandim. Ha, bora qo. Mayli. Bo'pti. Yaxshi o'tiringlar. Sen kuzatishing shart emas. Oyi, xolamni gaplarini o'ylab ko'rsangiz bo'lardi. Bor, ishingni qil. Tezroq o'zing bilib uylarni yig'ishtir. Hamma yo yoyilib yotibdi. Changini ko'rib bo'lmaydi uylarni. Shunaqa degin.
Shunaqa. Abduvaqtiga kelib, otxonani o'zlashtirib olaman. Baribir hech kimga bermayman dedi. Otaxon indamay qarab turaverdimi? Hech narsa qilmabdilar. Bu yerda bir gap bor. Otaxon bir narsani o'ylab qo'ygani aniq. Bo'lmasam, o'zidan o'zi bunaqa jo'natib qo'ymaydi. Eng qizig'i Ravshan aka. Tilla olib kelgan hujjatlar ham soxta ekan. Abduvohid. Maylida, qani. Vaziyatni o'rganib ko'ramiz. Nimadir o'ylab topamiz. Eng muhimi, otxona haqiqiy egasiga qaytish kerak. Uni haqiqiy egasi Qodirxon. Shuni esingdan chiqarmagin. Tushundingmi? Xo'p, bo'pti. Oy voy ey. Voy boshim ey, yorilib ketaman deydi ey. Tinmadim, tinmadim, charchab ketdim. Hamma ish mani boshimga. Ish qilib changlatdin tozamidi? Ha, oyi, toza. Voy ey. A, lekin bu yerlarni hali artmabsiz-a? Ichkarlarni ham o'zim plitos qilib chiqdim. Ha, ulgurmayapman, ulgurmayapman. Tiling ikki qarichi. O'rgildim. Munda onamga kofe damlab beriyam demaysan, a? Yotibman naryoda cho'zilib. Hamma ish o'zimga qolib ketgan. Oyi, ishlarni qilgin dedingiz-ku. Haq qilishdan oldin xabar olmandan. Mayli, oyi, ishlarni tugatib olay, keyin damlab beraman. Kerak emas. O'zim damlab olaman. Oyi. Kecha Sabina opam telefon qilgandilar. Nima qipti? Ko'z yoshini to'kib rosa yig'lagandir. Je usta-ku? Yana qo'ng'iroq qilsa etib qo'y. Bizani uyimizda murovat uyimas. Oyi, hech nima so'raganlari yo'q. Shunchaki hol ahvol so'radilar, sizni so'radilar. Mashu so'rashida ham gap bor, tushundingmi? U bekordan bekorga u telefon qilmaydi. Oyi, lekin rosa qiynalishyapti. Ozgina pul beraylik. Yo'q. Bermaymiz. Nega, oyi? Axir bu pullarni hammasini Sabina opam adalar ishlab topgan-ku. Axir ularning ham haqqiligi bor-ku, oyi. Voy. Hech bo'lmasa shu tomondan yordam berib turaylik. Jonimga tegib ketdi. Qachongacha yordam beraman-a? Hali uni so'raydi, hali buni so'raydi, hali sen so'raysan. Nima man? Pulni yerdan supurib kelyapmanmi? Men ham biznes qilishim kerak. Hali kelajagi oldinda. Seni hayotingga bir pul tikib bir nima qilishim kerak. Pulni sovuravermaymiz-ku havoga. Oyi, nima bo'pti ozgina bersiz? Kamayib qolmaydi-ku? Kamayadi. Gap qaytarma. Gap qaytaradigan bo'lib qopsanmi? Oyi, sizdan o'rganyapman. Ey, bo'ldi qil. Asabim ketayman. Manga o'xsharmish. Bo'pti. Bir kisim olginde, bervor. Ko'p olmagin. Ko'ynim bo'shdi, baribir. Xo'p, oyi. Ko'p olmagin. Sizda o'rgandimmish. Bularni tili chiqarich. Voy ey. Voy boshim ey. Voy. Yana dam olishga boraman shekilli. Voy. Hozir doktor chaqirdik. Hozir keladi o'g'lim. Bir pastchida. Oye. Doktor kerak emas, oye. Ben sezib turibman, oye.
hammasi tugadi oyi. Bola. Unaqa dema. Oyijon. Oyi. Mandan rozi bo'ling oyi. Unaqa dema bolam, hali sen ko'p yashaysan. Mehribonim. Chiroyligim onam. Mani jannatim. Siz ko'p qiynadim ona. Mani dunyoga keltirib nima ko'rdingiz ona? Faqat iztirob chekdingiz. Ko'z yosh to'kdingiz. Rohatimni ham ko'rmadingiz. Faqat sizni qiynadim-a? Ne kechiring ona. Sen dunyodagi eng yaxshi farzandsan bolam. Sen meni baxtimsan. Seni yaxshi ko'raman bolam. Hali xudo xolisi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bolajon. Yig'lamay. Ko'z yosh to'kishingizga arzimayman. Seni yosh boshingga shuncha dard, shuncha tashvish. Shu dardlarni menga bersa bo'lmasmidi, Allohim? Seni o'rningga men kasal bo'lsa bo'lmasmidi? Sevdo. Labbay mastak. Sana mani kechir. Bilasanmi? Sen dunyodagi eng yaxshi qizsan. Faqat mendan rozi bo'l. Mablag' o'zimni o'ylab. Men o'zimni o'ylabman. Seni baxtsiz qildim. Unaqa demaymasdi aka. Bizni qo'rqitmang. Oyjon to'g'ri aytdilar. Hali bu dardlarni albatta yengib o'tasiz. Hali birgalikda bu dardlarni birga yengib o'tamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi hali. Siz faqat tushkunlikka tushmang. Ko'nglimni ko'targaning uchun rahmat. Mana baxt nimaligini oxirida bo'lsa ham, ozgina bo'lsa ham sezdim. Sevda. Seni yaxshi ko'raman. Iltimos. Mendan xafa bo'lma. Maqsadga meni kechiring. Sizni ko'p ranjitdim. Ko'p dilingizni og'ritdim. Mendan xafa bo'lmang, iltimos. Meni to'g'ri tushunishga harakat qiling. Siz
siz yaxshi insonsiz, hammasi uchun sizga rahmat. Xudo xohlasa hali zo'r bo'ladi, mana ko'rasiz. Oyijon, hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi deng oyijon. Sevdi, to'g'ri aytyapti bolam. Mani hech kimdan kam qilmadingiz ona. Doim ko'nglimga qaradingiz. Men hayotimdan roziman. Sevdo, senga ham rahmat. Faqat mendan rozi bo'linglar. Unaqa demang, Maqsud aka. Unaqa dema, jon bolam, yuragimni ado qilma. Oye, qo'lingiz yaqinroq olib keling. Tashlab ketma. Bolam. Men sensiz nima qilaman? Bola jonim. Maqsud jon. Xudo, meni jonimni ol. Endi nima qilaman, bolam? Meni ado qilib ketding. Mani dodam jo'natgandilar. Agar nimadir kerak bo'lsa, bemalol aytavorar ekansiz. Borib, qizining ahvolini bilib kelgin dedilar menga. Nima kerak, ayting, men dodamlarga aytaman. Aniq yetkazasanmi? Ha, yetkazaman. Unda borib meni uzrimni yetkaz. Xo'p. Qizimni haqqiga duo qilsin. Boshqa hech narsa kerak emas. Bor. Xo'p, bo'ladi. Xo'jayin, Bahrom aka kelyaptilar. Sanam ustimdan kulgani keldingmi? Hozir san bilan gaplashadigan ahvolda emasman. Ket. Men qizimni ko'rgani keldim. Ya Abduvohid, nima qilib tursan, yur uyga kiramiz. Aka, tabriklamaysizmi? Tinchlikmi? Qizli bo'ldim. Qizaloq. Rahmat aka. Umrimni bilan qo'shib bergan bo'lsa. Rahmat aka. Tabriklayman. Rahmat. Yana bitta qizli bo'ldingiz. Ya, qizim ikkita bo'libdi-da. Ha.
İlahim rahatını görüp yürgen kızı yine. Etkeniz kesin hake. Halıcı, bulanı toyunu bir geliyde kılamız. Huda halası, huda halası. Hey! Hocayın, gelin. Cahan gireyim deme. Hop. Alo. Alo, Cefar aka? Asar var. Aka, kirib chiqdim. Ular aytdi, dodanga salom aytib qo'ygan. Mening nomimdan uzr so'rab, qizimning haqqiga duo qilib qo'ysin dedilar, bo'ldi, boshqa hech narsa so'ramadi. Pul so'ramadimi? Yo'q, hech narsa so'ramadi. Mayli, uyga boruvchi, men ham hozir boraman. Otaxonning uyida ko'rishamiz. Xo'p aka. Mayli. Boraman. Sen kelin, narva bor turlaring. Boruvringlar. Inson hayotda yomonlik qilsa, qilgan yomonligining asri yo moliga yo joniga urar ekan. Qizim bu ahvolga tushganidan qattiq afsusdaman. Jahongir. Labbay xo'jayin. Nima xizmat xo'jayin? Qodirxonning oldiga ketdik. Xo'p. Tezroq. Xo'p. Ha, aytgancha. Qodirxon aka bilan gaplashmoqchi edim. Otxonaning orqasida qarovsiz yer bor. Shuni ham o'zimizga qo'shib olsak, otxona yanada kengayarmidi? Nima deysan? Sen u gaplarni qo'yib tur. Ana Laylo bilan munosabatingiz nima bo'lyapti? Tushunmadim. O'rtangizdagi munosabat jiddiymi? Demak, jiddiy. Adi. Tezroq harakatingni qil. Agar nimadir kerak bo'lsa, men yoningdaman. Sen ham baxtli yashashga haqlisan. Mayli. Biroq o'ylab ko'rarmiz. Tezroq o'ylab ko'r. Bunaqada yuraverasan. Bo'ydoq bo'lib. Rahmat maslahat uchun. Bu hayot. Xudoning ishlari. Taqdir shunaqa ekan. Kelinga shuncha umr berilgan ekanda, Xudoning ishlari. Bizning qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Agar hayot doim biz xohlagandek ketganida, nimalar qilarmasdik. Endi onang borlar. Ular uchun yashashing kerak. Hayot davom etadi. U hali yosh edi. Farzandim tug'ilish kerak edi. Farzandimni kutayotgandim. Lekin nasib qilmadi. To'g'ri, Bobur. Hozir senga juda ham og'ir. Men buni tushunaman. O'zimni boshimdan o'tgan. Lekin o'zingni qo'lga ol. Boya aytganimdek,
hayot davom etadi. Mayli, sen bir pas o'zingga kela ol, xo'pmi? Men tashqarida bo'lib turaman. To'y kuni aniq bo'pti-da, opa. Keyingi haftaga to'y. Ha, baxtli bo'ling. Rahmat. Siz uchun xursandman, opa. To'g'ri, sizni yaxshi ko'raman. Lekin mendan kattasiz, buni ham bilaman. Lekin inson rostdan yaxshi ko'rsa-chi? Sevganini baxtli bo'lish uchun hamma narsaga tayyor bo'ladi. Xuddi mana mendek. Hozir yuzim kulib turibdi. O'zimni ichimdan o'tgan o'zim bilib turibman. Bo'pti. Muhimi siz baxtli bo'lsangiz bo'ldi-da. Mayli. Bo'ldi, xafa bo'lma. Ayyoq. Aytganman-ku. Hali senga zo'r qiz topamiz. O'zim topib beraman. Uylantiramiz. Bo'ldi. Faqat katta bo'lgin. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Dadam bilan gaplashdim o'zimman. Lekin hech kim sizga o'xshamaydi-da. Siz bittasiz-da, opa. Bo'ldi. Bunaqa gaplaringni gapirma. Meni ham yuragim ezib. Sen meni ukamsan. Men opangman. Xolagan payting borishing mumkin. Opa uka bo'lsak. Bo'pti. Bunaqa gaplarni gapirib bo'lmaydi. Ha. Uzr. Menga nima xizmat? To'yga borsang bo'ldi. Bo'ldimi? Ha. Ha, boraman, boraman. Xolasangiz bitta qo'shiq aytib beraman. Keyin odamlar aytadi, o'zini sevgisini to'yda ashlaytiyapti deb. Bo'ldi qisinchi. Ha. Bo'pti, opa, men bora qolay. Tag'in yana Jafar akam ko'rib qolib, rashk qilib yurmasinlar. Har holda kelishgan bola bo'lsam, rashk qilsa ham arzimanda. Mayli. Bo'pti, opa, siz ham ishlaringizni qiling. Mayli. Ketdim men. Xo'p, yaxshi bo'ldi. Mandasin qollasin yaratgan egam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin mandasin qollasin yaratgan egam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin Kimlardir nom berib, ko'rsatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab, eslatmog'i bor. Kimlardir nom berib, ko'rsatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab, eslatmog'i bor. Sen kim eding deya, muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya, muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin.